Assalomu alaykum barchaga. Sizlar bilan Alamiyat klinikasi. Bizda o'tgan galgi videolarimizda kommentariyalar juda ham ko'plab savollar kelib tushgan. Men shulardan sizga bir nechtasini o'qib beraman. Asosan jigar kasalliklari bo'yicha savollar kelib tushgan. Bundan oldin jigar haqida qisqacha tushuncha berib o'tsam, jigar bu organizmdagi juda ham muhim a'zolardan biri hisoblanadi. U organizmni tozalashda, moddalar almashinuvida hamda ovqat hazm qilishiga yordam beradigan a'zo hisoblanadi. Ko'plab jigar kasalliklari boshlanishida yashin holda kechishi mumkin. Shu sababli jigar kasallikni erta aniqlash uchun o'zi tekshiruv juda ham muhim hisoblanadi. Obunachilarimizdan kelib tushgan bir nechta savollarni o'qib eshitiraman. Bulardan birinchisi, o'zida qanday kasalliklar aniqlanadi? O'zida jigar yog' bosishi, ya'ni jigar to'qimasi atrofida yog' bosishi ko'p hisoblanadi. Bunga asosan noto'g'ri ovqatlanish, ortiqcha vazn, diabet kasalliklari asosan sababchi bo'lishi mumkin. Bundan tashqari jigar sirrozi, bunda jigar to'qimasida asta-sekin zararlanib boshlaydi. Bunga virusli gepatit kasalliklari, alkogol mahsulotlarini ko'p miqdorda iste'mol qilish, uzoq davom qiluvchi jigar kasalliklari sabab bo'lishi mumkin. Bulardan tashqari yana jigardagi kistalar, xavfli o'smalar ham sabab bo'lishi mumkin. O'zi nima uchun muhim degan savol kelib tushgan. O'zi bu birinchi navbatda bu og'riqsiz tekshiruv usuli hisoblanadi hamda tez tekshiruv usuli, ishonchli hamda organizmga zararsiz kasalliklarni erta bosqichda aniqlaydi. Keyingi savolimiz, qachon o'zi tekshiruvdan o'tish kerak degan savollarimiz kelib tushgan. Jigar kasalliklarida ko'pincha o'ng qovurg'a ostida og'riq hissi paydo bo'lsa, og'izda achchiq ta'm bo'lsa, jigar kasalliklariga qanaqadir shubha qilsangiz, ovqat hazm bo'lishida qanaqadir o'zgarishlar kuzatiladigan bo'lsa va albatta yiliga kamida bir marotaba profilaktik ko'rishdan o'tishni tavsiya qilamiz. Shu va shunga o'xshash savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu video tagida kommentariyaga yozib qoldirsangiz, keyingi videolarda biz sizga albatta javob berib o'tamiz. Alamiyat klinikasi sizning sog'lig'ingizni tilaydi. Sog'likni asranglar.